atrof muhit muhofazasiga bag'ishlandi. Ko'chmanchi qushlar xalqaro kuni arafasida tashkil etilgan media tur taassurotlari xususida Muhammad Nozim Mavlonov so'z yuritadi. Aslında jahon tabiatı muhofaza qilish jamoatchiligi tomonidan ko'chmanchi qushlar xalqaro kuni sifatida 13-may belgilangan bo'lsa-da, ammo qit'a materik va mintaqalarning geografik joylashuviga qarab ularning muhim o'rnashib olganlariga qadar jarayon davomida bunday tadbirlarni o'tkazish an'ana tusini olgan. Yurtimizda esa ushbu sana 11-chi bor bayram qilinayotgan bo'lib, bu gal Toshkent, Samarqand, Buxoro, Namangan hamda Qoraqalpog'istonning xushmanzara manzillarida amalga oshirildi. O'zbekiston qushlari muhofaza qilish jamiyati, uning qoshidagi talabalar klubi, tabiat shaydolari bilan birgalikda o'tkazilgan muloqotlar mazmun mohiyati bir jihatga qaratildi. U ham bo'lsa, atrof-muhitda ro'y berayotgan o'zgarishlarga befarq bo'lmaslikdir. Ana shu jihatlarning o'zi ham tadbir uchun bu manzil bejiz tanlanmaganligini ko'rsatib turibdi. Umuman olib qaralganda milliardlab ko'chmanchi qushlar yil davomida 2 marta kuz va bahor faslida uzoq masofaga yo'l tutadi. Hatto ba'zan ornitologlarning ta'kidlashicha 10 minglab kilometr masofani uchib o'tishga to'g'ri kelar ekan. Bunda ular dengiz va okean tog'larini, sahrolarni ortda qoldiradi. Ko'plab talofatga duch keladi. Bu ularni saqlab kelajak avlodlarga yetkazishda xalqaro miqyosda joylarda qushlarni muhofaza qilishni taqozo qiladi. Bu yerda shu to'qayzor uchun muhim bo'lgan bir nechta turlar mavjud. Ular orasida o'sha migratsiya qiluvchi turlarni ham borligi ahamiyatli hisoblanadi. Misol uchun Buxoro chitdagi yapaloq qushlar oilasiga mansub sog' qushi migratsiya qiluvchi qushlar toifasiga kiradi. Va bu qushlarni saqlab qolish juda ham ahamiyatli hisoblanadi, chunki hozirgi kunda o'sha qishloq xo'jaligi uchun yerlarni o'zlashtirilishi sababli to'qayzorlarda bu qushlarni soni kamayishi kuzatilmoqda. Ushbu to'qayning yana bir muhim parrandalardan bittasi bu oddiy g'urrak hisoblanib, u 1993 yildan boshlab sekin-asta kamaya boshlagan va endi paytga kelib esa 93% miqdorda umuman yo'q bo'lib ketgan. Shuning uchun ham bu qush xalqaro qizil kitobga kiritilgan. Va yana shuni ta'kidlash kerakki, bu qush har yili qish faslidan Afrika hamda Hindiston davlatlariga uchib ketadi va bahor pallasida polapon ochish uchun yurtimizga qaytib keladi. Qizilishdan asosan to'qayzorlarda yashaydigan qush bo'lib, to'qayzorlar va o'rmonlarning indikator hisoblanadi. Qushning bosh miyasi va uning bosh miyasida juda murakkab tuzilgan, uni ayniqsa til suyaklari bo'yindan kelib, tomog'ini aylanib o'tib, miyani orqasidan aylanib o'tib va qaytib til bilan og'ziga chiqadi. Bunga sabab miyani o'sha daraxtni cho'qiganda miyaga zarar yetkazmaslik. Yana bir xususiyati shundan iboratki, uning tumshug'ini, ya'ni orqa qismida va miya bilan ulanib turgan qismida mayda oqsil sifat modda bor. Ushbu modda daraxtni cho'qigan paytda miyaga zarar yetkazmasligini oldini oladi. Ular kelajagi, bu bizning kelajagimiz. Sog'lom yer shari, ko'chmanchi qushlar va odamlar uchun mavzui Birlashgan Millatlar Tashkiloti barqaror rivojlanish dasturiga hamohang bo'lib, inson va tabiatning o'zaro hamjihatligini qamrab olgan. Toshkent vohasi hududida 300dan ortiq qushlarni yil fasllariga muvofiq ravishda uchrashi kuzatilgan. Bularni migrant turlar sifatida qayd etishimiz mumkin. Uya quruvchi turlar sifatida qayd etishimiz mumkin hamda o'tiroq turlar sifatida aytib o'tishimiz mumkin. Tashkilotchilar tomonidan sana munosabati bilan ochiq tabiat bog'ida turli viktorina va aksiyalar o'tkazildi. Ushbu xo'jalikning faoliyati olib borilayotgan ilmiy tadqiqot jarayonlari bilan tanishish maqsadida ekskursiya tashkil qilindi. Bu esa tadbir qatnashchilarining ana shu yo'nalishdagi bilim va ko'nikmalarini yanada oshirishga xizmat qildi. Kubada esa migratsiya jarayoni talay muammo tug'diryapti. Sohillarga olib boruvchi yo'llar dengiz qisqichbaqalariga to'lib ketgan. Gap shundaki, ular tuxum qo'yish maqsadida o'rmon hududidan dengiz tomon harakatlanmoqda. Odatda bu holat har yili ilk bahor yomg'iridan so'ng kuzatiladi, lekin migratsiya jarayoni tufayli aholi turar joylari ham qisqichbaqalar makoniga aylandi. Ko'pchilik uylarini ulardan tozalash bilan ovora. Bu ayrimlar uchun muammo bo'lsa, ba'zilarga mo'may daromad keltirmoqda. Masalan, avtomobil shinalarini yamash shaxobchalarida ish qizg'in. Qisqichbaqalar hujumi bir necha kun davom etishi aytilmoqda. Tuxum qo'ygach, ular yana o'rmonga qaytadi. Ushbu jonzotlar iste'molga yaroqsiz. Mahalliy aholining aytishicha, ularning go'shti zaharli sanaladi. Axborot kun voqealari tafsilotini taqdim etdi. Xush kayfiyat va xayrli xabarlar doimiy hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.